ularga shu kamlik qilayotgandi o'zi. Dunyo odamlaridan jabr ko'rayotganlari yetmaganiday, bu yurtga kuchli yomg'ir ham yog'ib daryoning o'zanidan toshirib yubordi. Natijada 1000 nafar odam turli darajada jarohatlangan, 7 kishi esa vafot etgani aytilmoqda. Shuningdek, imoratlarga jiddiy shikast yetdi, mashinalar suv ostida qoldi. Mamlakatning janubiy va janubiy-g'arbiy qismida Boshir viloyatida yog'ingarchilik miqdori 160 mm bo'ldi va aynan shu viloyat eng ko'p jabr ko'rdi. Ovqatning jinoyatga nima aloqasi bor? Deputat Alisher Qodirov maktab o'quvchilari noto'g'ri ovqatlanishi sababli jinoyat sodir etayotganini qayd etdi. Bu odamning gaplariga izoh yozib charchadik, lekin bu aka qovun tushirishdan charchamadi. Prezident farmoni bilan 104 nafar mahkum afv qilindi. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 28 yilligi munosabati bilan davlatimiz tomonidan olib borilayotgan gumanistik siyosatning amaliy tasdig'i sifatida ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni afv etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93-moddasi 23-bandiga asosan sodir etgan jinoyati uchun jazoni ijro etish muassasalarida jazo o'tayotgan va qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 104 nafar fuqaro afv etildi. Afv etilgan shaxslarning 6 nafari asosiy jazodan to'liq ozod etildi. 50 nafari jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. 17 nafarning ozodlikdan mahrum etish jazosi yengilroq jazo bilan almashtirildi. Shuningdek, 41 nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartirildi. Afv etilganlarning 13 nafarini chet el fuqarolari, 9 nafarini 60 yoshdan oshgan shaxslar, 1 nafarini ayol hamda 21 nafarini taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashgan shaxslar tashkil etadi. Alisher Usmonovning jiyani Ganya Usmonova vafot etgan akasining orzusini davom ettirishini aytdi. Alisher Usmonovning jiyani Ganya Usmonova o'z intervyusida nega aynan restoran biznesi kabi qiyin yo'nalishni tanlaganini aytib berdi. Qayd etilishicha, Ganya Usmonova restoran ochish 2013-yilda yo'l transport hodisasiga uchrab vafot etgan akasi Bobur Usmonovning azaliy orzusi ekanini ta'kidlagan. Shuningdek, Ganya o'zining intervyusida marhum akasining orzusini davom ettirayotganini aytgan. Ganya restoran ishi hozirgi kunda murakkab ishlardan biri ekanini aytib, Toshkent shahrida ikkita gruzincha ovqat qiladigan restorani borligini ma'lum qilgan. Dastlab biz kichkina vaqtcham joyni rejalashtirgan edik, ammo joyni tanlaganimizda ushbu hudud restoran qurish uchun juda katta ekani ma'lum bo'ldi. Biz shahar aholisiga qanday oziq-ovqat mahsulotlari zarurligini o'rgandik. Menimcha, siz oddiygina dam olishingiz mumkin bo'lgan, baland ovozda musiqa eshitilmaydigan, chekish taqiqlangan oilaviy restoranlar Toshkentda juda kam. Agar mavzu va konseptual jihatdan qarasangiz, mening restoranimda raqobat yo'q. Chunki Toshkentda gruzin oshxonasidan atigi ikkita bor, deydi Gani o'zining intervyusida. Ma'lumot o'rnida, Alisher Usmonovning jiyani 30 yoshli Bobur Usmonov Shvetsiyada yashab kelgan. U 2013-yilning 8-may kuni yaqinlaridan birining nikoh marosimida ishtirok etish uchun Toshkentga kelayotgan payt yo'l transport hodisasiga uchrab vafot etgan. Shuningdek, Alisher Usmonovning asosiy merosxo'ri sifatida ko'riladigan Bobur 2009-yil mayida Shavkat Mirziyoyevning jiyaniga uylangani xabar qilingan. Butun Rossiyani jazolashni taklif qilishyapti. Bunaqasi ketmaydi. Rossiya aylantirib ham uryapti, bizni o'rgiltirib ham. Shundoq ham jazoni kuchaytirish kerak. Agar, deydi Ukrainaning sobiq prezidenti Kravchuk, Rossiyani uzib qo'yishsa, alohida shaxs va yoki tashkilotlar emas, balki butun bank sistemasi to'xtab qoladi. Ichki va tashqi pul aylanishi ishlamaydi. Bu Rossiyaga juda qattiq zarba bo'ladi. Mana qancha yildan beri hali u shaxsga, hali bunisiga va yoki tashkilotchiga sanksiya qo'llaniladi, lekin natija tirnoqni uchicha ham chiqmaydi. Butun jahon aloqa tizimidan uzib qo'yish esa urushib g'alaba qozonishdan ham yuqori darajadir. Parranda grippi sabab Angliyada 40 mingga yaqin kurka yo'q qilindi. Yaponiyada esa 140 mingga yaqin tovuq o'ldiriladi. Angliya sharqidagi Norfolk grafikligida joylashgan kurka yetishtirish firmasida parranda grippi avj oldi. 30 mingdan ortiq parranda o'ldirildi. O'tgan hafta shimoliy Yorkshirdagi fermada ham parranda grippi aniqlangan, shu sababli 10,5 mingta kurka yo'q qilingan edi.
Narfolkdagi bu hududda veterinar tekshiruv davom etmoqda. Infeksiyaning ehtimoliy manbasini va kasallik qancha vaqtdan buyon saqlanib kelayotganini aniqlamoqchimiz. Angliyadagi bir nechta parrandachilik fermalarida tasdiqlangan parranda grippi shtammi ayni paytda Yevropada yovvoyi va tutqunlikda saqlanayotgan qushlar orasida aylanayotgan virus bilan yaqin bog'liqlikka ega bo'lishi mumkin, deydi vazirlik vakili. Qayd etishcha, parranda grippining avj olishi va kurkalarning yoppasiga yo'q qilinishi Rojdestvo arafasida ular oziq-ovqat do'konlarida tanqis bo'lib qolishga olib kelishi mumkin. Chunki kurka britaniyaliklarning Rojdestvo dasturxonidagi eng ommabop taomlardan biridir. Shuningdek, Yaponiyaning Xirosima prefekturasida ham parranda grippi avj olishi oqibatida kamida 134 mingta kurka yo'q qilinadi. Kasallanish o'chog'i Mexara shahridagi fermalardan birida qayd etildi. U yerda o'tgan dam olish kunlari 11 ta tovuq nobud bo'lgan. Mutaxassislar bu parranda grippi tufayli yuz berganini tasdiqlagan. Shu munosabat bilan mahalliy hukumat tovuqlarni yo'q qilish va hududda sanitar nazoratni ta'minlashni buyurdi. Bu Xirosimada 2004-yildan buyon parranda grippi aniqlanishi bilan bog'liq birinchi holatdir. Andijonda birovning xotini bilan yurgan prokuror yordamchisi ishdan olindi. Odamlarga gap topilmay turadi, ayniqsa ijtimoiy tarmoqqa tanda qo'yganlar uchun. 2 kundan buyon Andijon viloyatidagi tumanlarning birida prokuror yordamchisiga oid voqea muhokama mavzusiga aylandi. Emishki, u birovning xotini bilan yurar ekan. Munosabat izohlaridagi tavqilanatlarni qo'yavering. Ko'p o'tmay o'sha Don Juan ishdan olingan haqida xabar tarqalgach, muhokamalarning keyingi bosqichi boshlandi. E'tiborlisi, bu safar prokuratura xodimiga xayrixohlar ham paydo bo'lib, shaxsiy hayot daxlsiz ekani, buning uchun ishdan haydashdik chora qo'llash to'g'ri emasligi ta'kidlandi. Bugun ertalab ish yuzasidan Bosh prokuratura matbuot xizmati bilan bog'lanilib, kerakli ma'lumotlar olingach, gap orasida andijonlik ishdan bog'i bo'sh xodim va uning sevgilisiga oid xabarlar xususida ham so'raldi. Mahkama matbuot xizmati rahbari hammasidan boxabarligi xodimning ishdan bo'shatilganiga izoh o'laroq, professional salohiyatidan tashqari shaxsiy hayot masalasiga ham qattiq e'tibor berilishi, axloqqa so'roq ostidagi kadrdan agar u almashtirib bo'lmas taqdirda ham darhol voz kechilishi mutlaqo tabiiy ekanini qayd etdi. Zero bosh prokurorning maxsus buyrug'i bilan tasdiqlangan kasb odobnomasi shuni talab qiladi. O'zbekiston xalqini Konstitutsiya qabul qilinganining 28 yillik bayrami bilan tabrikladi. Muhtaram vatandoshlar, sizlarni ulug' ayyom O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 28 yillik bayrami bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etib, barchangizga o'zimning yuksak hurmat, ehtiromim va ezgu tilaklarimni bildiraman. Aziz va muhtaram vatandoshlar, xalqimiz hayotini yanada obod va farovon qilish, yurtimizda yashayotgan millati, tili va dinidan qat'iy nazar har bir insonga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatish davlatimiz va jamiyatimizning bosh vazifasidir. Mana shunday ezgu va sharafli maqsad yo'lida keksayu yosh barcha vatandoshlarimiz bir tan va bir jon bo'lib harakat qiladilar. Yangi O'zbekiston bunyodkor bo'lib maydonga chiqadilar deb ishonaman. Sizlarni Konstitutsiya kuni bayrami bilan yana bir bor chin qalbimdan tabriklab, barchangizga sihat, salomatlik, oilaviy baxt, shaxsiy va ijtimoiy hayotda katta muvaffaqiyatlar tilayman. Xonadonlarimizni, go'zal yurtimizni tinchlik, osoyishtalik, fayzu baraka aslo tark etmasin. Barcha ezgu orzu niyatlarimiz ro'yobga chiqsin. Yaratganning o'zi hammamizni panohida asrasin, deydi Shavkat Mirzioyev.